Факт 24-да сорыны давам етрамыз. Хулкер, бізді өзгәріш бар. Ахалы арасыда өзбек нефтегаз акцедарлик джамиятіге қарашли UNG Petro корхонасы томандан AI-80 маркали бензин яқылғысы 4800 сомдан сатылмақты деген хабарлар тарқалген еді. Бұл қанчалик хақиқатке яқын. Мұхбырымыз ұшу масалеге анықлы кіртіш мақсадыда пайтақтымыздаги автомобиллерге яқылғы қойы шақапчалардеги вазиятны органды. Енді лавхамыз айнан шу хусусыда. Өзбек нефтегаз акционерлік жәмиятіге қарашлы UNG Petro корхонасы вакиллерінің сөзлеріне көрі, бір күнде мазкур корхонаның яқылғы құю шахопчалары арқылы 400 тоннадан зиёт AI-80 маркалы бензин істемоқчыларға жеткізіліп беріледі. Бұл әсі аҳолының бензинге болған талабын толық қондырышқа қызмет қылады. UNG Petro корхонасы доими равишта бензин захирасыға ега. Бұл әсі бензиннің мәлім бір нархта ұшлап тұрылышыға мұхим омилдір. Гувоҳ болғанымыздек, Өзбек нефтегаз акционерлік жәмиятіне тізімдегі UNG Petro корхонасы хамда нефт базалары тасарруфыдагы автомобилларга яқылғы қойыш шахопчалардагы мониторларда хам AI-80 маркалы бензиннинг 1 литри 4500 сом нархта сатылмоқта. Албатта, бензин нархининг сунъий равишда оширилишининг олдини олиш мақсадида корхона таркибида ишчи гурух тузилган бўлиб, мунтазам мониторинг ўтказиб келинмоқта. UNG Petro корхонаси Ўзбек нефтигаз аксиядорлик жамиятига қарашли бўлиб, республикамиз бўйича 80 дан ортиқ яқылғы қойыш шахопчаларини бирлаштирган. Korxonamiz oldiga yagona maqsad qo'yilgan. Bu ham bo'lsa aholiga uzluksiz sifatli mahsulotlarni yetkazib berish. Shu munosabat bilan bizni korxonaga qarashli barcha yoqilg'i quyish stantsiyalarida neft mahsulotlari sifatini doimiy ravishda nazoratga olingan. Yana bir muhim masala bu sotilayotgan neft mahsuloti narxi bo'lib hisoblanadi. Bu masalaga yondashishda albatta biz bozor munosabatiga amal qilamiz. Mahsulot tan narxi tushgan paytda albatta biz ham mahsulot tan narxini tushiramiz. Masalan, aholimiz uchun talabi yuqori bo'lgan AI-80 rusumli benzinni narxi bugungi kunda bizani korxonamizda 4000 so'm qilib belgilangan. Lekin bu mahsulot narxini oshirmaslik choralarini ko'rib kelmoqdamiz. Bundan tashqari, aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlarni kengaytirish maqsadida yuridik shaxslarni avtotransport vositalari yoqilg'i quyish stantsiyalari orqali xizmat ko'rsatish ham yo'lga qo'yganmiz. Barcha yuridik shaxslar korxona bilan shartnoma imzolashlari, to'lovni pul o'tkazish yo'li bilan amalga oshirishlari hamda tegishli plastik kartochkalar orqali 80 dan ortiq respublikamizdagi barcha stantsiyalardan olishlari mumkin. Bizning shoxobchalarimizdagi benzinning sifatini, miqdorini va albatta narxi har doim raqobatdosh bo'ladi va mijozlarimizni sifatli, arzon yoqilg'i mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minlab boramiz. Albatta, bu yo'nalishdagi chora-tadbirlar zamirida mustahkam huquqiy asos, ya'ni neft-gaz tarmog'ining moliyaviy barqarorligini oshirish bo'yicha birinchi navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori turibdi. Hujjatga muvofiq, 1-martdan boshlab benzin birja orqali sotilmoqda. Unga ko'ra, AI-80 markali avtobenzin va dizel yoqilg'isi narxlarini tartibga solish mexanizmidan voz kechilib, jahon bozorida uglevodorod xomashyosining narxidan kelib chiqib, shakllanishiga o'tildi. Natijada, sog'lom raqobat muhiti yaratildi. Bu esa iste'molchilarga arzon va sifatli mahsulot yetkazib berishda muhim ahamiyat kasb etadi. Qo'shimcha ravishda shuni ta'kidlash joizki, mutasaddilarning ma'lum qilishicha, respublikadagi AI-80 markali benzinning chekina narxi avtomobillarga yoqilg'i quyish shaxobchalari tomonidan bozor sharoitida erkin belgilanadi. Ayni masalada iste'molchilar fikri bilan ham qiziqdik. Shaxobchadan har doim benzin quyaman. AI-80 narxi 4500 so'm. Hech qanaqa oshgan narx sezmadim. Har doim shu shaxobchadan покупка qilamiz, ya'ni sifati juda a'lo. Bizga ma'qul. Narx oshganini deyarli sezganimiz yo'q. Agarda siz belgilanganidan baland narxda benzin sotilayotganiga guvoh bo'lsangiz, 71 kodi bilan 200-01-24 telefon raqamlari orqali kun davomida murojaat qilishingiz mumkin. Yoki Telegram ijtimoiy tarmog'ining UNG Petro botga yo'llangan barcha savollarga mutaxassislar tomonidan javob berib boriladi. Hamda murojaatlar to'liq o'rganib chiqiladi.